Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Bugungi brifingda Surxondaryo viloyatida jinoyat ishlari bo'yicha tuman shahar sudlari tomonidan joriy 2023 yilning 6 oy davomida O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 184-moddasi, ya'ni soliqlar va yig'imlarni to'lashdan bo'yin tovlash bilan bog'liq ko'rib tamomlangan jinoyat ishlari haqida qisqacha ma'lumot berib o'tamiz. Xususan Surxondaryo viloyatida jinoyat ishlari bo'yicha tuman shahar sudlari tomonidan joriy 2023 yilning 6 oy davomida jami 30 nafar shaxsga nisbatan 23 mazkur toifadagi jinoyat ishi ko'rib tamomlangan. Ushbu toifadagi jinoyat ishlarining barchasi mazmundan ko'rib tamomlangan bo'lib, barchasiga ayblov hukmlari chiqarilgan. Xususan, jazo tayinlangan ishlardan 5 nafar shaxsga nisbatan jarima jazosi, 4 nafar shaxsga nisbatan axloq tuzatish ishi jazosi, 7 nafar shaxsga nisbatan ozodlikni cheklash jazosi, 13 nafar shaxslarga nisbatan ozodlikdan mahrum qilish jazosi, 1 nafar shaxsga nisbatan shartli hukm qilingan bo'lsa, jazo tayinlanmasa hukm chiqarilgan jinoyat ishlari mavjud emas. Mazkur toifadagi jinoyat ishlari viloyat bo'yicha 2023 yil 6 oyida 2022 yilning 6 oyiga nisbatan 9 nafar shaxsga nisbatan, ya'ni 39.1%ga ko'payganligini ko'rish mumkin. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 184-moddasi bilan 2023 yilning 6 oyi davomida ko'rilgan ishlar bo'yicha soliqlar va boshqa majburiy yig'imlarni to'lashdan bo'yin tovlash oqibatida jami 16 milliard 341 million 238 ming 412 so'm umumiy zararni tashkil qiladi. Shundan 5 milliard 619 million 750 ming 430 so'm zarar qoplangan bo'lsa, 10 milliard 721 million 487 ming 981 so'm zarar qoplanmagan. Bundan tashqari sud qarorlarining adolatligi, qonuniyligi va asosligi bo'yicha qisqacha to'xtalib o'tamiz. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, 2023 yilning 6 oyi davomida ushbu toifadagi jinoyat ishlari bo'yicha jami 33 nafar shaxsga nisbatan 16 ta jinoyat ishi yuqori instansiyalarda ko'rib tamomlangan. Shundan 1 nafar shaxsga nisbatan bitta jinoyat ishi bo'yicha sud hukmi bekor qilingan. 20 nafar shaxsga nisbatan sud hukmlari o'zgartirilgan. 11 nafar shaxslarga nisbatan sud qarorlari esa o'zgarishsiz qoldirilgan. Shuningdek, sud qarorlarining yuqori instansiyada o'zgartirilishi asoslari o'rganilganda, birinchi bosqich sudlari tomonidan sudlanuvchilarning jinoiy harakatlari noto'g'ri kvalifikatsiya qilinganligi va jinoyat kodeksining umumiy qismi qoidalariga to'liq amal qilinmaganligi ma'lum bo'lgan. Surxondaryo viloyati sudi jinoyat ishlari bo'yicha tuman shahar sudlari tomonidan joriy 2023 yilning 6 oy davomida soliqlar va yig'imlarni to'lashdan bo'yin tovlash bilan bog'liq, ya'ni O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 184-moddasiga oid jinoyat ishlari bo'yicha viloyat sud tomonidan sud amaliyoti yuzasidan umumlashtirish o'tkazilgan. Umumlashtirish natijasiga ko'ra, kelgusida sudlarga mazkur toifadagi jinoyat ishlarini ko'rishda O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksi va O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi plenumining tegishli qarorlariga tushuntirishlariga rioya qilishlari, mazkur toifadagi ko'rilayotgan ishlar yuzasidan ularning kelgusida sodir etilishini oldini olish, surishtiruv, dastlabki tergov tomonidan qo'yilgan xato va kamchiliklarga o'z munosabatlarini bildirib borish tavsiyalar berilgan. Shuningdek, ushbu toifadagi jinoyat ishlarining kelib chiqish sabablari unga imkon bergan shart-sharoitlarni bartaraf qilish yuzasidan sudyalar tomonidan bir qancha targ'ibot ishlari amalga oshirilgan. Bundan tashqari, rasmiy veb-saytlarda maqolalar chop etib borilgan. E'tiborlaringiz uchun rahmat.